Eyyo do'stlar, hammaga kechki salomlar bo'lsin. Alfa Printda ish qizg'in. Botirjon, nima qilyapsiz? Bitta ko'rsatingchi. Bu hozir mahallani обложкасы. Mahallaga kitob chiqarib beryapmiz. Bu yerda doimiy mijozlarimizdan biri Yuksak Travelga flyerlarmi, Azimjon? Oracle. Arakal. Bu yerda esa Flyer dizayni, vizitka dizayni. Qaysi o'quv markazi? Emisa Group. Emisa Group uchun. Bundan tashqari 100 xillab narsalar chiqarib berishimiz mumkin. Hozir pastdagi narsani ish jarayonini ko'rsataman sizlarga. Bu Alfa Print ich sexi, sexida tennis bor. O'nta Jahongir aka mehnat qilyaptilar. Ha. Farg'onada yagona bo'lmish duplo minutiga nechta chiqaradi, Alijon? Minutiga 80 ta. 80 ta. Eng tezga qo'ysangiz? Tezda bo'lsa, 100 ta, 110 ta, 120 ta chiqadi. Minutiga 120 ta qog'oz chiqaradigan printer ko'rganmisizlar? Kech kirganga qaramasdan Alijonni chaqirib oldim. Iltimos, dedi. Xudo xohlasa, shu mahallani kitoblarini tayyorlayapmiz. Har doim xizmatlaringda bo'lamiz. Kimga sifatli kitoblar, poligrafiya mahsulotlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Mana shunaqa tezkor printerlarda ishlarini bajarib beramiz.